Assalomu alaykum. Tongni biz bilan qarshi olayotgan hurmatli teletomoshabinlar, katta va kichik ekranlaringizda Nahori nashta hamma uchun dasturi. Assalomu alaykum barchaga. Xayrli kun, xonimlar va janoblar va bizni tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar. Kuningiz xayrli boshlanganidan umidvormiz va bunga biz ishonamiz. Ma'ruf xo'ja, sizni bunaqa uzoq so'rashingizda tomoshabinlar uyg'onib yana uxlab ham qoladi. Nega uxlaydi? Demak, bugun dasturimizda Xitoydagi o'ziga xos bassen va kino olamidagi eng so'nggi yangiliklarga to'xtalamiz. Kun mahsuloti xurma va uning shifobaxsh xususiyatlari haqida ham gapiramiz. Internet olamidagi tesha tegmagan ma'lumotlar nigohimiz markazida bo'lishi aniq. Bularning barchasi bizning dasturda. Kuzatishda davom eting. Ma'ruf aka, mana ko'rsatuvimizning ananasiga ko'ra siz har doim bizni o'ylab, tomoshabinlarimizni o'ylab turli xil meva-sabzavotlarni studiyamizga olib kelasiz va ularni rasman kun mahsuloti sifatida e'lon qilasiz. Bugun xurma. Nima uchun xurma? O'zim yaxshi ko'rganim uchun. Keyin yegim keluvdi. Sizlar uchun olib kelmadim. Yo'q, to'xtang, yemay turing. Foydali xususiyatlarini o'qib bering, keyin mazza qilib yeysiz. Mazza qilib yeysiz. Xo'p. Qarang, tarkibidagi glyukoza va fruktoza moddalarining ko'pligi tufayli 2-3 dona xurmo mevasi qorningizni to'ydirishi mumkin. Mana ajoyib. Olmalarda mis va rux moddalari ko'p bo'lsa, xurmo o'z tarkibidagi natriy, kaliy, magniy, kalsiy, temir moddalar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Shuningdek, unda oziq-ovqat tolalari olmaga qaraganda ko'proq ekan. Bundan tashqari, pishgan xurmo mevalari oshqozon ichak trakti, jigar faoliyati, ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. O, mana hozir siz ko'ra olmayapsiz. Bilasizmi, muvaffaqiyatlaringizni ko'ra olmayapsiz. Mana mashinani yesam, menimcha yaxshi ko'rsam kerak. Lekin Ma'ruf aka, bir narsani aniq ayta olaman. Siz chindan ham xurmoni yaxshi ko'radigan insonsiz. Bu gaplarni aytishimga bir ajoyib sabab bor. Gap shundaki, xurmo aynan kuz mavsumida juda ham foydali meva hisoblanadi, chunki kuz mavsumida insonlar ob-havo tufayli tushkunlikka tushadi va ularda o'ziga xos qandaydir bir depressiya holati paydo bo'ladi va aynan xurmoda magniy moddasining ko'p bo'lganligi tufayli xurmoni kuz mavsumida ko'p yegan odam doim xushchaqchaq, quvnoq va sizga o'xshagan bo'ladi. Nodir, Nodir, bir narsani hozir aytmasam bo'lmaydi. Ayting. Xurmoni tishlab taxirligidan Ma'ruf xo'ja to'xtab qoldi. Yo'q, men shunchaki qarang, Ma'ruf xo'ja, pishgan xurmodan ko'ra taxiri juda ham foydali. Shuning uchun yeganingiz to'g'ri. Yo'q, Feruza, juda ham taxir bo'lsa ham mazali. Osh bo'lsin. Keling, biz ham nonushta sahifasiga navbatni beramiz. To'g'ri, Ma'ruf aka faqat o'zini o'ylab, bitta o'zlari yeb o'tiribdilar. Mazali. O'tgan safar notini ham xuddi shunday qilgandi. Ha, beraman sizlarga. Yo'q, rahmat. Aziz teletomoshabinlar, ertalabda bir dona xurmo yeyishni tavsiya qilamiz. Bu esa o'z navbatida sizni kayfiyatingizni yuksaklarga ko'tara oladi. Mazza qilib yeng. Ja, ertalabdan emas, ertalab turib nonushta qiling, so'y, kun davomida yeyishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha. Azizlar, dasturimiz ko'taringi kayfiyatda davom etadi. To'g'rimi? To'g'ri. Nodir, nima yangiliklar? Yangiliklar juda ham ko'p va biz birinchi nigohimizni Xitoyga qaratamiz. Gap shundaki, shu kunlarda Xitoyda odamlarga o'zlarini sho'rvaning masalligi ichida his qilib ko'rish imkonini beradigan ajoyib bassen ommalashmoqda. Gap shundaki, tashqi ko'rinishidan bassen 4 katakka, ya'ni 4 sektorga bo'lingan sho'rvali kosani eslatadi. Ammo undagi suv ovqat emas, balki
shifobaxsh qaynoq buloqlardir. Qizil rang esa Xitoy tibbiyotida qo'llaniladigan kukun evaziga paydo bo'ladi. Suv yuzasida esa suvni qalampirlar suzib yurishi va atrofda tuzdon va murichdon idishlar o'rnatilgani bois bassenga tashrif buyuruvchi odam, deylik, foydalanuvchi o'zini qaynayotgan sho'rva ichida his qilgandek bo'ladi. Dahshat. Juda qiziqarli yangilik ekan. Xitoy deganingizga yodimga tushdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyda har 2 sekundda bitta bola tug'ilar ekan va u 1 yilda, ya'ni 365 kunda 15 million 768 ta bo'lar ekan. Tasavvur qiling. Stop, qarang. 1-2 bitta bola tug'ildi. 1-2 bitta bola tug'ildi. 1-2. Qoyil. Bilasizmi, Feruza? Aziz seri tomoshabinlarimizga ham alohida eslatib o'tamiz. Ertaga Kaka nomi bilan mashhur bo'lgan bizning Murodjon Ahmadaliyev Amerika Qo'shma Shtatlaridagi 5-chi jangini o'tkazadi. Hozir esa u bizga maxsus lavhani yuborgan, ya'ni o'zi biz bilan bog'lanmoqchi. Aziz seri tomoshabinlar, birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana 5-chi jangim ham aniq bo'ldi. Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha butun xalqimni xursand qilishga va'da beraman. Zo'r TV muxlislari, ertangi bo'ladigan jangga bizni qo'llab-quvvatlanglar, duolar qilinglar. Murodjon Ahmadaliyev Amerikadan maxsus video. Marhoja, Nodir, biz Murodjonga omad tilaymiz. Albatta, umuman olganda Marfa aka, Feruza, bu turdagi yangiliklar erta tongdan nafaqat bizga, balki bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizga ham a'lo kayfiyat ulashadi degan umiddaman va bu turdagi ijobiy yangiliklar bizning tanamizdagi qonning tezroq aylanishiga va kayfiyatimizning kun davomida a'lo darajada bo'lishiga xizmat qiladi. Marfa aka, qiziqarli yangiliklardan tashqari, mana shunday xushxabarlardan tashqari insonning organizmiga yana qanday bir elementlar ijobiy ta'sir qiladi? Nima deb o'ylaysiz? Aziz tele tomoshabinlar, baland tarbiya mashg'ulotlarini bajarish, maza qilib xurmo yeyish. Umuman hozir biz baland tarbiya mashg'ulotlarini birga bajaramiz. Qani, ketdik. Marfa aka, bo'ldi, yevormang, yangiliklarni o'qiylik. Nonushta sahifasini ko'rib bo'ldik, olib qo'ying endi qurmoq. Foydali ekan deb yevorar ekan, qarayman. Yevoli, davom etib turinglar. Xo'p, mening fikrimcha endilikda aynan kino olamidagi yangiliklarga to'xtalib o'tishning payti keldi. Feruza, Marfa aka, bolaligingizda eng yaxshi ko'rib tomosha qiladigan multfilmlaringiz ichida qaysi multfilmlarni sanab o'ta olasiz? Men eng yaxshi ko'rib tomosha qilganimni bilmayman, eng yaxshi ko'rib yurgan narsa xurmo. Multfilmchi. Senimi shoshmay tur. Eng sevimli multfilmlarimdan biri. Bundan tashqari Tom va Jerry. Mana shuni ikkalaylardan bittalar aytishlarga umidvor edim va xuddi shunday narsa ro'y berdi. Gap shundaki, Warner Brothers kompaniyasi ikki afsonaviy multfilm Scooby-Doo va Tom va Jerry'ning yangi qiyofada katta ekranlarga chiqishini rejalashtirmoqda. Ayniqsa Tom va Jerry multfilmining kompyuter grafikasi elementlari ishlatiladigan badiiy filmi kino olamida o'ziga xos yangilik bo'lishi kutilmoqda. Gap shundaki, ma'lumotlarga ko'ra, Tom va Jerry badiiy filmining rejissyorlik kursiga taniqli rejissyor Tim Story o'tiradi. U jahonga o'zining fantastik to'rtlik filmlari bilan tanilgan. Qiziqi shundaki, bu film ham multfilm, ham badiiy film elementlaridan iborat bo'ladi. Juda ham qiziq. Qachon efirga uzatiladi? Efirga uzatilish haqida albatta hozircha ma'lumot yo'q, bu shunchaki rejalar xolos. Juda ham tez fursatlarda ko'rgim kelyapti, to'g'risini aytaman. Nodir, Feruza, xabaringiz bor, Jaloliddin Manguberdi filmini tasvirga olish ishlariga tayyorgarlik boshlab yuborildi. Aynan o'sha bizning telekanalda efirga uzatilayotgan mashhur o'sha serial rejissyori bizning yurtimizga tashrif buyurgan. Albatta, ular qatnashgan xalqaro konferensiyada men o'zim bo'lib qaytdim. U yerda juda ham ajoyib fikrlar aytildi. Ishonasizmi? Agarda siz ham o'sha yerda bo'lganingizda Jaloliddin Manguberdi filmi qay darajada bir yuksak darajaga ko'tarilishini his qila olgan bo'lardingiz. Keling, buni his qilish borasida seri tomoshabinlarimizga ham bir imkon yaratsak. Xo'p, Ma'ruf aka, bizda hozir aynan mana shu lavhani ko'rish imkoni bormi? Albatta, marhamat aziz seri tomoshabinlar. Turk va o'zbek kinoijodkorlari ishtirokida o'tkazilgan anjumanda Mehmet Bozdag, O'zbekiston prezidenti tomonidan Samarqandda
Turkiy xalqlar kinofestivali tashkil qilinish tarafdori ekanligini bildirdi. Turk delegatsiyasining tashrifidan asosiy ko'zlangan maqsad Jaloliddin Manguberdi tarixiy serialini o'zbek kinochilari bilan birgalikda suratga olishdir. Delegatsiya Tekdek film va Bozdaq film boshqaruv kengashi raisi Mehmet Bozdaq, Simit sarayi brendi sohibi, yirik investor, tadbirkor Xoluq O'qutur, investor Umar Sayfi Aktulun, Strategik tafakkur instituti Vasiylik kengashi a'zosi Dirilish Ertug'rul serialining ilmiy maslahatchisi Sinan Tovuqchidan iborat. Mehmet Bozdaqning ta'kidlashicha, Ertug'rul serialini 2 milliard odam tomosha qildi. Ertug'rul o'zbek sarkardalari Jaloliddin Manguberdi, Amir Temur kabi adolat uchun kurashgan. Biron bir loyiha Jaloliddinchalik bizni hayratga solmagan. Jaloliddin haqida film oladigan bo'lsak, uni butun dunyo ko'radigan darajada olishimiz shart, dedi Ertug'rul filmining bosh rejissyori Mehmet Bozdaq. Mo'g'ullarga qarshi mardonavor kurash olib bordi. Nodir, o'tgan safarga ashulalardan bo'lsin. Qanaqa ashulalardan? Efirda aytgan qo'shiqlarimdan. Nodir, siz The Cover Up loyihasi ishtirok etsangiz bo'ladi. Qo'shiqlarni buzish bo'yicha. Nimaga? Men Parijga ketaman. Ketaman dedim, ketaman. Ne deydi Maruxacha? Da-da-da-da ketavering, Parijlarga yetavering, oyimlarning kaltagidan so'y. Parijlarga yetavering. Albatta. Siz hozir Parijga ketmang. Agar Parijga ketsangiz, u yoqdan lavha qilishchi sizni bo'yningizga yuklab qo'yamiz. Aytgancha bizda Parij haqida ajoyib bir multfilm bor, bolajonlarimiz uchun. Aynan Parij haqida. Aynan Parij haqida. Aniqmi? Aniq. Agar qidirib topib bera olmasangiz, qarang. Ketdik. Multfilm ko'ramiz. Thank you.
Firuza, ertalab mana uyg'onaman. Kiyimlarim dazmollangan bo'ladi. Kiyib kelayotganimda, mashinaga o'tirib kelayotganimda qanaqadir chang yoki dog' tegib qoladi. U bilan efirga chiqish bo'lmaydi. O'shancha ikkinchi kishi kiyim olishga majbur bo'laman. Lekin o'sha ayrim tomoshabinlarimiz yoki ayrim muxlislarimiz bilamiz, yo'lda bitta kiyimni ketishadi. Ular avtomashinaga ikkinchi kiyim sotib olishmaydi. Bunaqa holatlarda nima bir tavsiya qilsak bo'ladi? Balki ularning kiyimlari chang olmas. Shunday matolar bo'ladiki, o'ziga chang dog'larni juda yaxshi ko'radi va yuqtirib oladi. Ba'zi matolar esa aksincha qanday kiyib chiqib ketsangiz, kechqurun ham toza holatda kirib borishingiz. Lekin umuman olganda qanday mato bo'lishdan qat'iy nazar, bu turdagi holatlarda qo'l keladigan juda ham foydali lifehack turlari bor. Aynan mana shunaqa lifehacklardan foydalangan holda ma'rifaga siz bu turdagi muammolarning yechimini bemalol topa olasiz. Bizda tayyorlaganmisiz? Bizda bor. Aynan shunday lifehack kerak. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Xo'sh, biz esa davom etamiz va ayni damda biz Feruza xonga yuzlangan holda O'rta Osiyoda va shu jumladan yurtimizda bo'lib o'tayotgan voqea hodisalarga nazar solamiz. To'g'ri aytasiz, to'g'riroq biz xurmo yeyishda davom etamiz. Xurmoimiz juda ham mazali, bu foydali. Ishoninglar, kayfiyatingizni ko'taradi. Mening kayfiyatim zo'r. Eng qizig'i ortiqcha gaplarni eshitmaydi quloqingizda shunaqa xurmo yesanglar. Aynan magniy moddasiga boy bo'lgan xurmoni yeb, mana shunday yangiliklardan bahra olish yanada zavqliroq. Ma'ruf xo'ja. Siz tomoshabinni xurmo yesangiz quloqingiz eshitmaydi deb qo'rqitmang. Ketdik yangilik eshitamiz. Samarqand, Shahrisabz, Buxoro, Marg'ilon va Toshkentda yoshlar uchun mehmonxonalar qurilishi mumkin. Ushbu g'oya yoshlar o'rtasida turizmni rivojlantirishga xizmat qiladi. Bu taklif Yoshlar ittifoqi tomonidan muhokama portalida e'lon qilingan. Ushbu mehmonxonalar maqomi hostellar maqomi bilan tenglashtiriladi. Loyiha buyurtmachisi Yoshlar qurilish invest kompaniyasi hisoblanadi. Mehmonxonalarni ittifoqning o'zi moliyalashtiradi. Asosiy pudratchilar tender asosida aniqlanadi deb yozilibdi. Qurilish 2019-2020 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan ekan. Hostellar umuman olganda juda ham qulay mehmonxona turlari hisoblanadi, ayniqsa g'arb mamlakatlarida juda ham rivoj topgan tarmoq hisoblanadi va menimcha yurtimizda ham bu turdagi mehmonxona turlarining joriy etilishi bu juda ham ijobiy yangilik. Bilasizmi Nodir, bir tanishim aytib qoldi, Xitoyda bir qancha universitetlarda o'zbekistonlik talabalarni bepul o'qitish, hech qanday kontraktsiz, hech qanday imtihonsiz qabul qilinish va kezi kelsa yotoqxonasi bepul va ularga stipendiya to'lanishi va'da qilinayotgan ekan. Buni sababi nimada deb o'ylaysiz? Umuman olganda ma'rifaga bugungi kunda aynan yurtimizda va Xitoy o'rtasida ta'lim islohotlari keng ko'lamda olib borilmoqda, lekin bu birinchi sababi xolos. Ikkinchi sababi shundaki, Xitoy tili o'zi juda mukammal til hisoblanadi va bugungi kunda jahonda bu tilni o'rganaman deganlar juda ham ko'p, lekin hammaning ham qo'ldan bu narsa kelavermaydi. Shuning uchun mamlakat o'z tilini PR qilish maqsadida va shu jumladan o'rganuvchilar sonini oshirish jihatidan aynan mana shunday chet mamlakatlardan talabalarni o'z yurtiga jalb qilishni maqsad qilgan deb o'ylayman. Mukammal hamda murakkab til desak, murakkab, lekin o'ziga xos bir chiroyli xususiyatlari ham bor. Nodir, bilasizmi, Xitoy haqida gapirdingiz. Sport o'yinlarida Xitoy dunyoda tengsizlar qatoridan joy olgan. Umuman o'sha Osiyo o'yinlari deymizmi, Para Osiyo o'yinlari, Olimpiada o'yinlarida Xitoy, deylik, Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Koreya davlatlari, Yaponiya davlatlari bilan bemalol o'sha medallar uchun jang olib bora oladi. Hozir biz ajoyib bir sportchilarimizni studiyamizga taklif qilsak bo'ladi. To'g'ri aytasiz, bizni kuzatishda davom eting. Demak, aziz tomoshabinlar, mehmonlarimizni qarshi olamiz. Para Osiyo o'yinlari, bilasiz, O'zbekiston tarixida yangi sahifa ochgani aniq. Aynan mana shu qahramonlarimiz bugun bizning studiyamiz mehmoni.
Demak, Doniyor Ahmedov, Doniyor Soliyev nigohimiz markazida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatni ko'taramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga berasiz. Doniyor, assalomu alaykum. Marhamat. Sizlar bilan tong saharda ko'rishib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Kelinglar, birinchi bo'lib oltin medal va unga yetishish yo'li haqida gaplashamiz. Qalay bo'ldi Jakarta taslotlari? Jakarta taslotlari a'lo darajada bo'ldi. Birinchi bo'lim men oltin medalni qo'lga kiritdim. 200 metr masofada, ertasi kuni 100 metr masofada oltin medalni qo'lga kiritdim. Keyin Doniyor Soliyev oltin medalni qo'lga kiritdi o'zlikka sakrash bo'yicha. Aha. Natija qanday bo'ldi? Nechi metr masofa? Natija albatta o'zim kutilgandek bo'lmadi. 7 metr 22 santimetr bilan shu oltin medalni qo'lga kiritdim. O'zingiz bo'yingiz qancha? O'zim bo'yim 1.90. Sizdan 3.5 baravar, to'g'rimi? 3.5 baravar. Umuman o'zingiz shaxsiy rekordingiz qanaqa edi? Men shaxsiy rekordim Toshkentda o'sha Indoneziyaga uchib ketishimizdan bir kun oldin musobaqa bo'ldi, sog'lomlarning o'rtasida. Bu musobaqada 7.32 natijani ko'rsatdim. Indoneziyani ob-havosi sal menga adaptatsiyadan o'ta olmadim. Men 10-chi kuni o'zi adaptatsiyaga tushaman. 10-11 kuni musobaqa ham o'sha kunga to'g'ri kelib qoldi. Sizlarchi oldin Indoneziyada bo'lganmisiz yoki? Yo'q, birinchi marta. Birinchi marta. Birinchi marta. Umuman xalqaro musobaqalarda ishtirok etgansiz. Xalqaro musobaqada Indoneziyada oldin Afrikaning Tunis davlatida Gran-Pri musobaqalariga borib keldik iyun oyida. Natija bo'ldimi? O'sha Osiyo o'yinlariga litsenziya musobaqalari bo'ldi. Ha, xullas bitta savol har ikkilarga ham o'ylaganmidinglar? Osiyo o'yinlari, Para-Osiyo o'yinlari g'olibi bo'laman deb. Ha, niyat qildingiz, yaxshi niyat. Niyat qildingiz yoki shunchaki borib qatnashsak, yaxshi niyat. Uchlikdan o'rin olsak bo'ldimi deb. Yo'q, yutishga faqat edi, faqat oltin medalga. Siz tajribangizga ko'proq, chunki o'sha Rio'da o'tkazilgan Paralimpiadada ham ishtirok etgansiz. Demak, sizni oltin olishga bo'lgan yo'lingiz yaqinroq tuyulgan. Kimdir oltin olaman deb boradi, kimdir o'sha qaysidir sportchilar, har odam har doim o'zini har xil psixologik tomonlama tayyorlaydi. Men tayyorlanishim birinchi o'rinda o'sha musobaqalarda yaxshi natijani ko'rsatish. Chunki bu sport. Sportda hech kim bilmaydi qaysi o'rinni egallashini. Albatta, har bitta sportchining o'zini orzusi, o'zining niyati oltin olish bo'ladi. Men lekin rekord qo'yish bo'lmaganmi? Men niyatim o'zi O'zbekistonda murabbiyim bilan ishlaganimda rekordga harakat qildik. Jahon rekordiga. Jahon rekordi 747. Voy. Jahon rekordi. 25 santimetr kam. 25 santimetr kam. Albatta, xudo xolasa kelgusida o'shaning ustida ishlab, rekordni ham yangilaymiz. Jakarta nimasi bilan ta'sirot qoldirdi? Xotiralar bor. Masalan, 200 metr masofadan finaldan oldin shu yo'lga chiqdik. Yo'lda ancha tirbandli bo'ldi. Keyin shu militsiya xodimlariga iltimos qildik, yo'llarni ochib, shu finalgacha olib borib berishdi. Qoyil. Demak, qaysidir ma'noda o'sha kuni medal olmasligingiz ham mumkin. Olmasligim ham mumkin edi. Jamoada oltin medallar, umuman yuqori probali medallarni keltirgan sportchilar ko'p bo'ldi. O'ylaganmidingiz 77 medal, 54 ta sportchilar. Albatta, biz nima desak bo'ladi. O'sha musobaqaga Para-Osiyo o'yinlari kechimizdan oldin 4 bosqichli o'quv yig'i mashg'ulotlari bo'ldi. Murabbiyimiz Sardor Abduxaliqov tomonidan va boshqa o'zimizni murabbiylarimiz tomonidan bu natijalar kutilgan. Oldindan natijalarga erishadigan bolalarni, oltin medal oladigan bolalarni o'sha trener murabbiylarimiz yig'ib, medallarning sonini ham taxmin qilganmiz. Ha, umuman o'sha borgan sportchilar orasida medal olmaganlar ham bo'ldimi? Nechi kishi bo'ldi bular? 5-6 kishi bo'ldi. Ular xafa bo'lishgan aniq. Albatta, sportchilar ko'pchilik yosh anaqa sportchilar, ko'pchilik ularga hayotiy tajriba bo'ldi. Tajriba oshirgani ularga qo'l keladi keyingi xalqaro musobaqalarda. Aziz teletomoshabinlar, aynan mana bu qushlar g'oliblarga berilgan. Ularning bo'ynida mana oltin medal yoxud kumush va bronza probali medallar ham qo'yilgan. Bu esa umuman o'sha Para-Osiyo o'yinlaridan esdalik bo'luvchi medallar. Menimcha barcha sportchi mana shu kabi medallarga havas qilsa arziydi. To'g'risini aytganda, bir sportchi mana shunday medalga erishish uchun ancha mehnat qiladi. Mehnat samarasini berguncha ko'pchilik sportni tark etadi. Shunaqa vaziyatlar bo'lganmi sizlarda? Misol uchun katta musobaqalarga, katta musobaqaga tayyorlanasiz, natija bo'lmay qoladi, hamma musobaqaga ketib qoladi, siqib ketasiz. Shu shunaqa payt tushkunlikka tushish kerak emas, harakat qurish kerak. Doniyor, ketishingizdan oldin o'sha maftunkor Lolani biz bir jamoa klipi taqdim etildi. Bu sizlarga nima bera oldi?
Bu bizga to'g'risini aytsak, kutilmagan narsa bo'ldi, chunki bizning jamoamizdagi sportchilar ham shu klipda chiqishgan. Biz bu narsadan nima desam bo'ladi? Ilhom oldik. Ilhom oldik, yaxshi motivatsiya oldik. Bu qo'shig'i Indoneziyaning o'zida ham sportchilarimiz eshitib yurishdi. Demak, u qo'shiq sizlarga hamrohlik qildi. Albatta. Aynan mana shunday qo'shiqlar ko'p bo'lsin deymiz, aziz seriya tomoshabinlar. Shu yerda biz mehmonlarimiz bilan xayrlashamiz. Aytar so'zingizlar, marhamat. Hayotda har qanday vaziyat bo'lishi mumkin. Nima bo'lganda ham faqat oldinga, olg'a qadam bosinglar. Rahmat, sizlar kabi sportchilarimiz bor. Biz doimo faxr tuyg'usini his etib yashaymiz. Natijalar ko'payaversin. Kuningiz xayrli o'tsin. Hozir esa selfi tushib olamiz, marhamat. Bularni ham olamiz. Bular ham bizning asosiy qahramonlarimiz. Mana. Barchamizga ma'lum va mashhur bo'lishga ulgurgan tarixiy janrdagi Islom Xo'ja filmining premyerasi bo'lishi bilanoq film o'z muxlislariga ega bo'lganligi hech kimga sir emas. Bu safar esa ushbu filmning taqdimoti San'at va madaniyat instituti talabalari ishtirokida bo'ldi. Nahotki Islom Xo'janing o'limida xonning bevosita qo'li bor degan taxmin to'g'ri bo'lsa. Tarixda biz bilgan va bilmagan ma'lumotlar talaygina, ammo o'tmish zarvaraqlarga bitilgan bobolarimizning hayot yo'llarini filmga ko'chirish kelajak uchun qo'yilgan munosib qadamdir. Xalq orasida Islom Xo'jani obro'si tugadigan fitna tarqatamiz. Maqsad aniq bo'lsa, savollar ham o'zgara boshlaydi. Film rejissyori bilan bo'lgan suhbat esa talabalarning barcha qiziqtirgan savollarga javob topish uchun asos bo'ldi. Filmdan olgan taassurotlarim shundayki, to'g'ri suhbat davomida ba'zi bir talabalar bu filmdan qaysidir joyda yoki grimida yoki ba'zi bir joylarda xatolar ham topishga ulgurishdi, lekin shuni ham aytib o'tish kerakki, bizning O'zbekistonda uzoq vaqt davomida bunday tarixiy filmga anchadan beri qo'l urilmagan va buni ilk poyqadam desak ham bo'ladi. Rejissyor o'zi bilan gaplashdik. Bu jarayon juda ko'pgina bahs va mulohazalarga boy jarayon bo'ldi. Tarixni bilish bu o'zlikni anglash demakdir. Ushbu film orqali tarixga nazar solish ham talabalar qalbida shonli o'tmishimizga nisbatan kuchli qiziqish uyg'otsa ajab emas albatta. Har bir sohada bu shakllanish, izlanishlar paydo bo'la boshladi. O'sha izlanishlar jarayonida har bir soha vakili sifatida men ham shu o'zbek kinematografiyasidagi qilingan yangiliklarni yoshlarimizga, balki birga ishlagan xodimlarimizga xabardor bo'lish uchun va shunday bir tarixiy shaxsimiz haqida qilingan filmni ko'rish uchun buni albatta tashkillashtirdik. Maqsad aniq, tushunarli va qog'ozga muhrlangan bo'lsa, u orzu bo'lib qolmaydi. Buyuk ishlar qilishning asosiy yo'llaridan biri esa qilayotgan ishimizni sevishimizdadir. Shunday ekan, biz film ijodkorlariga faqatgina omad tilab qolamiz. Harakatdan va o'sishdan aslo to'xtamang. Nodir Marufxo'ja, agar eshitgan bo'lsangiz, menimcha xabaringiz bor. Kuni kecha Toshkent shahar hokimi 12 yoshli bolaga kvartira sovg'a qildilar. Siz o'sha ma'lumotni yaxshi o'qimadingizmi? Kimga? Yaxshi o'qidim. Kimga berilgan? Esingizdan chiqqan? Yo'q, esimdan chiqmagan va o'sha mehmonni biz hozir studiyaga chaqirganmiz. Demak, aziz seriya tomoshabinlar, jahonning eng yosh grossmeyster unvoniga sazovor bo'lgan ajoyib shaxmatchimiz Javohir Sindarov diqqatimiz markazida. Kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Demak, Javohir, shaxmatchilar tongni qanday qarshi olishadi? Endi albatta shaxmatchilar hamma odamlar qanday olsa, biz ham shunday qarshi olamiz. Yugurish sizlarda bo'lmaydimi? Endi albatta har kuni ertalab mana yuguramiz va badan tarbiya qilamiz. Nonushta ham qilasizmi? Endi nonushta, nonushta qilish kerak. Nonushtangiz qanday, masalan, mahsulotlar bor? Nima mahsulotlar ko'proq yeysiz? Nima mahsulotlar iste'mol qilasiz? Sababi shaxmatchilar odatda juda ham aqlli bo'lishadi. Ular yong'oq ko'p yeyishsa kerak. Yong'oq ko'p yeysizmi? Masalan, yong'oq yeymiz ko'p. Yong'oq bilan mayiz juda ham yoqadi. Ukalarim ko'p yeydi, men ham ko'p yeyman. Siz misli ko'rilmagan natija bilan yurtimizga qaytib keldingiz. O'sha musobaqa, undagi o'sha natijangiz haqida va uni taassurotlari haqida bizga gapirib bering. Biz Vengriyadan g'alaba bilan qaytdik, bo'lmadimi? First Saturday Jam yopiq turnirida 9 imkoniyatdan 7 ochko jamg'arib, dunyoning eng yosh xalqaro grossmeysteri, ya'ni 12 yoshu 10 oyu
8 kunda bo'ldim. Bu unvonga jahon chempion, amaldagi jahon chempioni Karls Magnus 13 yoshida, Vishvanatan Anand 19 yoshida, Garri Kasparov 17 yoshida sazovor bo'lgan. Bilamiz, siz bilan oldin suhbatlashganimizda o'sha 13 yoshda Grassmaster unvoniga sazovor bo'lgan shaxmatchini izidan ko'proq o'shani o'yinlarini o'zlashtirib boraman deganingiz. Hozir fikringiz o'zgardimi yoki baribir o'sha fikrdamisiz? Masalan, u 13 yoshda bo'lgan bilan amaldagi jahon chempioni o'shanday hamma o'ynash havas qiladi, lekin undan ham kuchli o'ynashdi. Feruza, bularning oilasida ishoning dasturxonda ham shaxmat o'ynashadi. Bilaman, xabarim. Ukangiz bilan ko'p o'ynab turardingiz. Hozir kimni yutyapti? Endi albatta ukam, hozir men dunyoning eng xalqaro grossmeysterman. Ukam endi ancha mendan kuchsizroq. Necha yoshingizdan beri shaxmat o'ynaysiz, Javohir? Umuman ustozlaringiz haqida aytib bering. Meni shu bobom asosan shu hamma nima yutuqlarga erishgan bo'lsam, tepamda bobom turgan. Yoshligimdan 4.5 yoshimda bobom o'zlari menda talant borligini sezib, shaxmat o'rgatganlar. Birinchi ustozim bobom bo'lganlar. Bobom donalarni qanaqa yurishi, o'shalarni o'rgatgan. Keyin bobom Sabohat Zaniddinovaga bergan. Ular men bilan ishlaganlar. U payt kichkina bo'lganman, kuniga 2 soat, 1 soatlab shug'ullanganman. Amaldagi trenerim Sattorov Bobur ular bilan shug'ullanayotganiga 5 oy bo'lyapti. Shu grossmeysterlik unvonini ular bilan birga erishdim. Javohir, shaxmatdan tashqari mashg'ulotlaringiz ham bormi? Endi shaxmatdan tashqari ko'pincha uyda stol tennisimiz bor. Shu stol tennis o'ynashni juda yaxshi ko'raman. Bobom bilan har kuni kechqurun stol tennis o'ynab turaman. Yana futbol o'ynayman ko'p. Ha, futbol ham o'ynab turasiz. Demak, sport turlarini deyarli ko'piga qiziqar ekansiz. Necha soat vaqtingiz shaxmat o'ynash bilan ketadi? Shu shaxmat o'ynash bilan 1.5 soat, 2 soatlab o'tiraman. Badiiy adabiyotlar ham o'qib turasizmi? Bobom asarlari bor, 4 detektiv asarlari, o'shalarni o'qishga qiziqaman. Javohir, umuman mana shu yoshingizga qadar ko'plab bir dunyoning kuchli shaxmatchilari bilan ro'baro kelgansiz. To'g'rimi? Qaysi biri bilan o'ynash orzuingiz bo'lgani? Qaysi biri bilan o'sha to'qnashganingiz sizga yoqqan? Endi hozircha ko'plar bilan o'ynadim, lekin hali yuqori unvondagi grossmeysterlar bilan o'ynamadim hozircha. Tengdoshim Ramish Babupragnanantxa bilan, u bilan o'ynasam, u har doim yutuqdan tilaman. U bilan to'g'ri ko'p yutqizgandirman, lekin u bilan o'ynasam yutuqdan tilaman, chunki baribir bizda oramizda raqobatchilik bor-da. Demak, u ham xuddi sizga o'xshagan kuchli. U men dunyoning eng shaxmat grossmeysterida 12 yoshi 10 oyi 8 kunda bo'lgan bo'lsam, u 12 yoshi 10 oyi 13 kunda bo'lgan. 5 kun farq. 5 kun farq. Albatta, endi 5 kun ham katta gap. Katta gap. Men ikkinchi bo'lib turibman-da, uchinchiman. Javohir, sizga mana shu yutuq uchun Toshkent shahar hokimi 3 xonali uy sovg'a qildi. Men to'g'risi uy berilishini kutmagandim. O'zimdan o'zim juda quvonib ketdim, chunki yosh bo'la turib shunday qilishingiz. Javohir, atrofingizdagi tengdoshlaringizda sizga munosabati qanaqa? Endi albatta, havas bilan qarashyaptimi? Hamma yoshlar havas bilan qarashadi. Maktabda ham ko'rsa, havas bilan qarab, "Ey Javohir aka, Javohir aka" deb yuradi. Tengdoshlarim ham, o'zim tengdoshlarim baribir ularning orasida hurmatim borligini his qilaman, chunki ular yaxshi gapirishadi. Men ham ularga yaxshi gapiraman. Umuman shaxmat donasini agar bir insonlarga o'xshatadigan bo'lsak, o'zingizni qaysi bir donaga qiyoslaysiz? Endi hozirda peshkaga qiyoslayman. Nega? To'g'ri, jahon tojinomaguncha peshkaga qiyoslayman. Rahmat. Ishonamiz, bir kun siz jahon tojini olasiz, chunki buning uchun sizda imkoniyat ham, salohiyat ham yetarli. Umid qilamiz, natijalar albatta yaxshi bo'ladi. Hozir esa biz siz bilan xayrlashamiz. Mana bu yerda esa selfie tushib olamiz. Nima deysiz? Rahmat. Qani ketdik. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Ko'rdingizmi? Qarang, 12 yoshli bola shuncha muvaffaqiyat. Biz kezik esa 30 yoshda ham, 32 yoshda ham unaqa natijaga erisha olmayapmiz. Aziz yurtdoshlar, o'rnak olinglar, o'rnak olinglar.
To'g'ri. To'g'ri va bugungi ko'rsatuvimizda aynan sportga juda ham mukammal yondashdik desa mubolag'a bo'lmaydi. Mana shaxmatchilar, boshqa sport vakillari, paralimpiyachilar, lekin aynan musiqiy to'garaklarga ham farzandlarni bolalikdan berish ham juda bir ijobiy natijalarga olib keladi deb o'ylayman. Maza qilib qo'shiq eshitsiz, yana o'sha ilhomingiz oshadi. Siz eshitmayapman, ko'ryapsizmi mana? Maza qilib o'ynagim kelyapti. Siz ashlating. Klipga navbat beramiz. Ashla klipda bo'ladi, marhamat. Demak, biz maza qilib o'ynaymiz. Qani ketdik azizlar. Samolarda belanib shirin tuyg'ularga Bu kech sen tomon nur bo'lib sochilaman senga nihoyat bugun sevgimiz botlash uchun Ishon sen bilan yuragimga kirib keladi bahor Shirin orzularim Bu kech jonginam Joy olding hayotimdan Izhor etib sen bugun Go'zal sevging men uchun Olis olisdan Bo'lgan edim shu kunlardan umidvor Nodir, xurmoyim tugab qopti, demak paylashimiz kerak. Bir soat yedi shu xurmoni bilasiz. Albatta. Tugadi mana. Bu nimadan darak? Demak, bugungi kunimizning mahsuloti xurmo ekan. Mana to'g'risini aytaman, ko'rsatuvlarimiz ichida eng kayfiyatga boy ko'rsatuv mana bugungisi bo'ldi, chunki tinmasdan xurmo chaynadingiz. Xayrlashinglar, sevgili tomoshabinlarimiz bilan. Xayrlashamiz. Kun davomida Zo'r TV'da qoling va a'lo kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Xonadoningizdan fayz barakat, tinchlik xotirjamlik armasin, yurtimiz doimo tinch bo'lsin. Faqatgina bugunni o'ylamang, ertangi kunni ham ulkan g'alabalar bilan o'tishdan umidvor bo'ling. Omon bo'ling.